Bugun ukam jonglyordan master klass ko'rsatdi ekan. Abdulloh, agar Abdulloh 10 ta tepib bersa, bitta oyog'iga butsa beraman. Agar shu video 100 ta layk yig'sa, oyog'iga bitta butsa beraman. Boshla. Nechtanisi bor? Ikkita urinishing bor. Tachishadi. Давай. Yax, afsus. Yana bitta urinishing bor. Ikkita. Qani. Bir, ikki, voy. Ukam, ikkitadan buyog'iga ochilmaganmi deyman. Man bo'ldi. Yana bitta bering. Bo'pti, yana bitta mana. Bo'ldi. Agar qara, bunda ham ikkita tepadigan bo'lsang, shu videomiz 100 ta layk yig'sa, bitta butsa beraman. Boshla. Ne alma? Boshla. Ikki, voy. Uchta, uchta, uchta. Давай, layk bilan qo'llab-quvvatlaysizlar.